Xullas shunaqa gaplar. Siz qilma orto. Sen ham uxlatdi, men ham uxlatdi. Zato biliki biladi ishlamamiz. $200 million? Nega bu? Sekiando en Tecalitlán, sí, señor. To'xta, xo'jayim bilan kelyaptimi? Ko'rib, tanlab, sekin baho berib. Qatki, qo'lga tushdilarmi? Bizda olgan pullaringni oyingdan olib olaylikmi? Ha, jipriqlar, nimaga baqir chaqir qilishyapsan? Bilib-bilib ishingni qilish. Zerikib qolmadingizmi, jon? Nima? Jon? Qalay magazinim, yoqdimi? Zo'r ekan, faqat ishchilar yomon ekan. Yo'g'i? Bitta da xat. O ikkita jodigar, ikkaling bo'shashding. Davay, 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 sirbotdan. Ishingga ham Ronaldo ga o'zi qilaman.